Ko'rmadim, Rahmatjon. Boriga baraka. Barakami? E, barakami? Baraka, baraka. E, gap yo'q, gap yo'q. Menga qara, o'g'lim. Har doim nimadir olmoqchi bo'lsang, savdolashib olgin. Xo'p bo'ladi, dadajon. Aka, vazining qancha? 3000 so'm. Har doim nimadir olmoqchi bo'lsang, savdolashib olgin. Aka, teng yarmi, 1,5 beraman. Bering. Jinnimisiz, aka? Bozor qancha qildi? To'g'risini ayting. Apteka-ku bu. Bering, 1700 beraman, aka. Aka, mana qurt. Qurt qancha? 1000 so'm. 500 so'm beraman, zo'r narx bo'ldi. Ber. Jinnimisiz, aka? 650 beraman, saniki emas, maniki emas. Yo'q, aka, bu magazin-ku, savdolashadigan joy emas-ku. Ber, yomon narx qilmadi, bozor unday narx qilmadi. Yo'q, qo'ying, nima deyapsiz, bo'lmaydi. Qo'y. Aka, 34 ming bo'ldi sizdan mana. 23 ming beraman. E, aka, Tekis. jinnimisiz? Barakami? Taksi bu. Mana nima qilib taksi bo'lsa? Va programmada narx yozadi, aka. Ber, ana 25 ming beraman. Aka, programmada 30